Mana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotlik vaqtlarida Jabroil alayhissalom, Azroil alayhissalom, Mikoil alayhissalom, Isrofil alayhissalomlar sog'inishib, Allohdan bir so'raylik, Rasululloh bilan bir diydorlashib, bir gaplashib, suhbatlashib kelamiz deb Rasulullohni oldilariga borish, Allohni oldiga borish. Ey Alloh, bizga ijozat ber, Rasululloh bilan bir suhbatlashib, diydorlashib kelsak. Alloh aytgan ekan, quruq qo'l bilan borgani uyatmaysizlar. Qarang. Ular aytgan ekanlar, yo Alloh, har birimizni o'zimizga yarasha sovg'amiz bor. Mayli bo'lmasam bo'lsa. Borib diydorlashib, suhbatlashib qaytayotgan paytlarida Jabroil alayhissalom aytgan ekanlar, yo Rasululloh, mani sovg'am bor, qabul qiling. Nima u siz sovg'angiz? Sizni ummatingizdan kim kunda 10 ta salovat aytadigan bo'lsa, Sirot ko'prigidan yaltiragan chaqmoqqa o'xshab olib o'tib ketaman. Qaranglar, yaltiragan Sirot ko'prigi 3000 yillik yo'l, qildan ko'ra ingichka, qilichdan ko'ra o'tkir. O'tishligi jannat bo'lsa, toyilishligi jahannam. Yaltiragan chaqmoqqa o'xshash, chaqmoq charsatganda daqa olib o'tib ketaman. Oyog'i tegib tegmasdan olib o'tib ketaman. Shunda Azroil alayhissalom aytgan ekanlar, yo Rasululloh, meni ham sovg'amni qabul qiling. Qabul qildim. Nima sizni sovg'ingiz? Sizni ummatingizdan kim sizga 10 ta salovat aytadigan bo'lsa, man payg'ambarlarning jonini qanday olgan bo'lsam, shunday muloyim halimlik bilan olaman. Isrofil alayhissalom aytgan ekanlar, man dedilar, qiyomat mahshargohida sizni ummatingiz kunda 10 ta salovat aytgan ummatingiz tarozini oldiga kelsa, boshimni sajdaga qo'yaman, to o'sha ummatingizni Xudo jannatga kirgizmagunigacha boshimni ko'tarmayman deb turib olgan. Qaranglar, 10 ta salovat aytgan. Mikoil alayhissalom aytdilar, yo Rasululloh, meni ham sovg'amni qabul qiling. Qabul qildim. Nima sizni sovg'angiz deganlarida, sizni ummatingizdan kim kunda 10 ta salovat aytadigan bo'lsa, qiyomat mahshargohida turilgan mahalda chanqayotgan paytda jannatdan suv olib chiqib uni chanqog'ini qondiraman. Endi o'ylab ko'ring, u mahshargoh bunaqa dasturxonda atrofida bunaqa chiroyli liboslarni kiyib, bunaqa soyabonni tagida o'tirilmaydi. Yalang'och bo'linadi. Inson oldidagi insonni kamoli ko'pligidan va o'zini bilan o'zi ovora bo'lganligidan erkagu ayolligini bilishlik tugul rangini ham ajratolmaydigan joyda miya choy qaynagandek qaynab